bismillah vassalotu ala al va bad musulmonlarni bayrami musulmonlar bayrami iydl adha va iydil fitr mana shu ikkita kun musulmonlarni bayrami va juma kunini ulug'lab bu kuni bayram qilib biz juma namozini o'qiymiz va e, boshqa kunlari bundan boshqa kunlarida bayram qilishlik bizni shariatimizda yo'q u qaysi kun bo'lishligidan qat'iy nazar misrda bir o'ttizga e, yaqin adashmasam o'ttizga yaqin bayram bor hali u bayram hali bu bayram hal Uh, har ikki kunda birda bayram ya'ni bunaqangi bayramlarni inson qilishligi masalan agar shuni dindan deb qiladigan bo'lsa bir bidatni chiqargan bo'ladi xuddiki hozir aytganimizdek baroat kechasiga o'xshagan bir masala bu ham ya'ni bizni dinimizda bayram ikkita idil adho va idl fitr mana shu ikkita bayramni rasululloh sollallohu alayhi vasallam bizga bayram qilganlar musulmon kishilar mana shu ikkita kunni ulug'lab shu kunni bayram qilishligi kerak bo'ladi allohu alam